Barchangizga assalomu alaykum. Sizlar bilan Zafarjon. Siz YouTube'dagi Diyor kanalini tomosha qilmoqdasiz. Hurmatli obunachilar, kanalimizni kuzatib boradigan qadrli sevgan do'stlar, qo'shish qovozlari. Bugungi videoyimiz juda ko'p men videolarimda ko'rsatganman. Marg'ilonda bitta akamiz uylaridan doim video qilardik. Fazallar, tovuqlar, qushlarda 100dan ortiq turlari mavjud. Hamma qushni, tovuqlarni deysizmi, hammasidan haqiqiy bir kolleksiya yig'ishgan, hamma turlaridan bor. Tovuq desangiz, tovuqda hamma turi, fazallarda ham turli xil turlari bor. Qushlarda ham turli har xil turlari bor. Juda ham assortiment ko'p. O'sha yerdan juda ko'p video qilardim. Hozir o'zim Rossiyadaligim uchun u yerda video qolmadim. Shuning uchun ustozimizga, O'zbekistonda ustozimizga telefon qilib iltimos qilgandik, shu yerga borib, sizlar uchun, obunachilarimiz uchun video qilishdi. Mana shu videoyimizda qushlarini qisqacha qushlarini o'zini video syomka qilishgan. Ichida maska qushlari sotiladigani bor, juda ko'pchilik so'rashayotganda, maskani mana zo'rlari bor, o'sha bolalab turgan, tayyor para-paralar qo'shgan. Narxini o'zlari bilan kelishib olishlaring mumkin. Telegram nomerlari ham bor. Telefon nomerlarini qoldiraman. Manzil Farg'ona, Toshloq tumanida. Telegram orqali ham aloqaga chiqib so'rab, narxini kelishib olishingiz mumkin, lekin 100% garantiyada ishonchli qushlar. Nas bir kasal yoki bir ayb yo'q, shunchaki sotishyapti. Marhamat, videoni oxirigacha ko'ring. Albatta, like bosib qo'llab-quvvatlaysizlar. Ustozimizga ham ajoyib tilaklaringizni kommentariyada yozib qoldirsalar, ularga ham motivatsiya bo'ladi, hamda biz mana shunaqa yaxshi videolar bilan ulashib turadilar, bizga jo'natib turadilar. Biz esa sizlar bilan baham ko'ramiz. Shuning uchun albatta kommentariyada ustozimizga nimadir yozib qoldiring, o'zingizni, fikringizni, o'zingizni minnatdorchiligingizni yozib qoldiring, hamda kanalimizga obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib qo'ng'iroqcha tugmasini bosib qo'yishdan chiqmasin. Narigi kanalimizga o'tib obuna bo'lib, biz poddeshka qilayotganlarga alohida minnatdorchilik bildiramiz. Telegram gruppamizga o'tib obuna bo'lishni esdan chiqarmang. Kelgusi videolarda uchrashguncha xayr. Videoda o'tkazib yubormang. Ertaga mana shu xonadondan tovuqlar kolleksiyasini chiqaraman. Vabshe assortiment ko'p. Buni o'tkazib yubormaslik uchun kanalga obuna bo'lmagan bo'lsangiz obuna bo'lib, qo'ng'iroqchani bosib qo'yish esdan chiqmasin. Videoga like bosish umuman esdan chiqmasin. Xo'p, assalomu alaykum kanal ishqozlari. Mana shu yerda mana maska qushlarimiz bor. Ko'pi ishlashga tayyor bo'lib turgan, ishlab yurgan para qushlar, bular hammasi mana ko'rsanglaring bo'ladi. Chiroyli siyoh rang, chiroyli go'zal qushlar o'ta. Hop. Bularni hammasi xaridor bo'ladigan bo'lsa, optimiy sotiladi. Kelishib qolinsa, telefon nomerlari qo'yib ketamiz, telefon nomerlarini. Mana shu qushlarni sotib o'ramiz. Faqat bu ishlamayotganiga emas, pul zarurligi uchun, qurilish bo'layotganligi uchun sotilyapti bular. Telefon nomerlarini qo'yamiz. Qiziqqanlar bo'lsa, bemalol telefon qilib, gaplashib, kelishib olinaveradi. Dastavka xizmatini ham o'zlarini kelishib olasizlar, agar uzoqroqdan olinadigan bo'lsa. Agar ko'zingiz bilan ko'rib olib ketsangiz qushlarni, para-para bo'lgan holatda tuxumga tayyor bo'lgan illarini to'ldirib qo'ygan, mana gnezdolarini to'ldirib, chiroyli mana ishlashga tayyor bo'lib turibdi qushlar. Ranglari ham o'ta go'zal, hech qanaqa kamchiligi yo'q. Tayyor qushlar mana. Maska qushlar ha bular. Hammasi uyada. Tepadagilarchi bular, nimalar tepadagilar? Amadina qushlar ha bular. Bu yerda ajrellalar yozgi qishki qilib joy qilingan mana. Ajrellalar bolada hammasi mana bu yerda raziyallar, ajrellalar hammasi bolada turishibdi. Yozgi qishki joy qilingan. Mana bu yerda salqin joylarda. Hop, qaysi qush bu?
Gorlitsa? La gorlitsalar mana. Gorlitsalarni ham yangi usulda, ya'ni gala usulda boqilayotgan ekan mana gorlitsalar. Bu yerda sariq nerasniklar bular mana narsa. Bularda ham illa qo'yib tashlangan. Sarı ne razı şimdi lan ulan? Tepede amadın ki lan bana. Kışkı yaz gizli. Akı barma. Kışkı yaz gizli kucuğu kılınca bana. Hemen de acı reylala bar. Bino içi de. Çıralını dekoratini manzara koyulgen. Bu tamamen de ham bar bana. Jaku. Acı reylala. Ama salkın göle akıbırgen. Mana bu yerda ichkariga joy qilingan. Hozir ichkariga kirmadik chunki hamma qushlar uyda ekan. Endi bolalashyapti ekan. Koreyski bular. Ok koreyski. Baradatalar, ha? Bu ham chetdan kelgan ekan mana baradatalar. Sibray serbiyolar mana. Bu minfulurlar mana. Bu yerda mana shol kuyi, qora shol. Meyda quyonpa. Shu deyiladi mana. Oqlari. Bunlar ham tuxumda ekan, tuxumlariga zakaz olishuradi. Karlikviler, karlikvilerde Billy Galuboy turu mana. Ikler, ha, karlik deyiladi, choynak. O'ta go'zal narsalar bular. Bular ham tuxumda ekan, tuxum qilish etgan ekan. Koreyski troykalar, mana bular ham go'zal narsalar o'ta. Karlik büyüdü, çok çoluklar ha. Parsin al. Bu Siri bir pazarlar bu zaman. Ama bir yerlikte gidiyemiz hani. Tamaşa kılıp, haca kılıp, kuruş gidiyemiz. Thank you.